Robot, voy, iflos, ay, oyog'im. Ye, hayajonlanmangda, Qutbiddin tog'a, meni ko'rib xursand bo'lib ketdingizmi? Nima xursand bo'laman? U sendan qochib mana shu akkauntga o'tuvdim-u. Ye, Qutbiddin tog'a, men ham o'zgardim, lekin o'zgasiga ketmadim. Ey Xudo. Vo, Qutbiddin tog'a, mashina zo'rmi? Rasmni tushib oling. Vo, yomon chiroyli rasmni tushaman-da. Bor, o'zi anov yaponingdan zo'rga qutuluvdim. Mana keldim. Xudoga shukr, yaponing yo'q, e? Uni buni qo'ying, Qutbiddin tog'a. O'tgan safari videoyimiz kommentariyasiga ko'pchilik ID yozdi, lekin ko'pchiligi UC olishga ulgurmadi. Shu uchun shu videoyimiz kommentariyasiga ID yozishadi, siz xayrli qilib UC tashlab berasiz. Tushundingizmi? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, shu videomiz kommentariyasiga IDsini yozsa, biz ularga xayrli qilib UC tashlab beramiz. Yaponing yo'q-u, bemalol UC tashlayveraman. Nish, xursand bo'lishga shoshilmang, Qutbiddin tog'a. E, nimaga ekan? Chunki yaponchani allaqachon do'zingizga qabul qilib bo'lganman. Nima? Qarab turmasdan IDingizni yozing. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura ura.